Hammasinin dokumenti bor. 6 dana rayonda sotiladi yana, do'stlar. Layklarni bosib, Xonqoboddan rayonni olaman deb yurgan yaqinlarga tashlab qo'yinglar, do'stlar. Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar, sog' salomatmisizlar? Do'stlar, bugun sizlarga e'tiborlaringizni yana Xonqa tumanimizda, Xonqobod qishlog'ida noturar ko'chmas mulk 200 kvadratdan, 200 kvadratdan ziyod 6 dona joyunda bor, do'stlar. Sotiladi. Xonqobodga kelasizlar, do'stlar, yana 43 son maktab, maktabni orqa tomonida, do'stlar, inshoda shunga qarab yetadini. Sotkini 10 million aytib turibdilar. Gulkagasini telefon nomerini ekranda qo'yibmiz, bemalol telefonlashib kelib ko'rib olsangiz bo'ladi. Yana bu yerlarda yana joylarni solib qo'yibdilar, taza joylarni davom ettirib ketsangiz bo'ladi. Dokumentlari hamma narsasi yana 100% taxt, do'stlar. Kelishsangiz adlaringizga o'tirib beradilar. Ajoyib ekilib turgan yerlarni. Layklarni bosib, Xonqoboddan joyimni olaman deb yurgan yaqinlarga tashlab qo'yinglar, do'stlar.